Hindistondan zo'r odam keldi. Hozir, ey, брат, hozir Hindistondan zo'r odam keldi. Shuni sizlarga ko'rsatmoqchiman. O'zinglar bahosini beringlar. Oldindan bitta layk bosib qo'yinglar. Hammaga rahmat. Namaste. Ey, namaste. Ha. Ismingiz nima, ismingiz? Maniki Aziz, sizniki nima? Chakrapotri. Chakrapotri. Chakrapotri, вообще. Biror nima chop bering, cholingchi, nima bu? Tushunmayapman, nima deganingizni tushunmayapman lekin. Nima bu qo'shiq? Nima bu? Nima bu emas? Ha. Bu daromad degan Ha, qo'shiq. O'zbekchani bilar ekansiz, nima gapirmayapsiz? Ha. O'zbekchani bilar Shu ekansiz. yerda yashayman. Ha, shu yerda yashaysizmi? Ey, bo'ldi. Bu nima degani bilasizmi? Ha. Siz jinim suymadi demoqchi. Obbo, yoqmadi bu odam menga. Hindistondan deb o'ylabman. Bo'ldi endi, hamma uxlayapti. Endi ilhom kelib qolyapti. Boring, keting. Voy, tushunmas ekan. Ha, hop, hop. Boring, keting, uxlang. Ha, hop. Qani odamsiz? O'zingizdan hindga Hop, olgansiz. hop. Hindistondan deb o'ylabman sizni. Aytdim, hind toqi bo'lmaydi. Hop, hop.